Xudo biladi, bir marta uylanman. Yana 2 marta uylanaman. O'g'limga to'y boshlab qo'yganman, ukajon. Qimmatroq narsa oling. Kelin bola, bo'lajak kelin bola qimmatroq $3000 ko'ylak tanlabdi. Oho. O'shanga olib keldim. O'g'limga arzonlarog'idan tanlasin, 3 million 4 millionligini desam, o'g'lim, "Ha, mayli, oyijon, bir martagina to'y bo'ladi. Qo'ying, mayli, kelinning ko'ngliga qarab, shtillalarni olib keldim sotishga. Endi qimmatroq narsa, bir chiroyli narsa oling." Hop bo'ladi. Opa, hozir probalarni tekshirib oling, lekin Tekshiring. hozirgi zamonda o'zingizdan bilasiz-ku, To'g'ri. hamma narsa qimmat. Kelin olish ham qimmat, o'zi Gapirmang. to'y boshlagan odam har doim xarajat ko'p bo'ladi. Xo'p, probalarni tekshirib olaman. Xo'p, bemalol tekshirib oling. Bolalarning 500 ko'ngliga qarab sotamiz, iloji yo'q endi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, 583 ekanda bo'ldi. hammasi. Bugungi kunda 583, 585 probalarni 1 million 100 mingdan olyapti. Mana toshlari ham bor ekan, lekin unaqa ko'p emas. O'shanga minus bo'ladi. Hisoblaymiz. Xo'p. Sam ancha pul yig'ib qo'yibsiz o'sha to'y marosimlarga deb olib qo'ygan ekansiz-da. Albatta, yaxshi kunda olib qo'ygan ekanman. 61 u 69 chiqib qoldi. Mana bu toshlaringizga, boya aytganimdek toshlariga minus bo'ladi. Minus 1 million 100 mingdan olamiz. 66 million 760 ming so'm bo'lyapti. To'g'ri, sizga tekis qilib 67 million qilib beraman, rovna. Bo'ladimi? Qo'sha olmaysizmi? Qo'shing. Opa, itak yaxshi qilib beraman. 1 million 100 mingdan hisoblab, toshlariga kamroq olib turib, shunda ham yana qo'shib beraman. 67 millionga to'g'ri solib qolaman. Ha, mayli. Rozi bo'lib unaqa qiling-da. Roziman. Siz rozi bo'lsangiz. Siz ham to'ylarga yetkazsin iloyim, rozi bo'ling, mayli. Xo'p. Hozir pul sanab beraman. Opa, aytganimdek 67 million. Esiz, shuncha pul, 4 soat, 5 soat kiyadigan ko'ylakka shuncha pul esiz. O'ziga qolsa ham alam qilmasdi, mayli. Mayli endi opa, o'zi bir marta kelin olasiz, o'g'lingiz ham bir marta uylanadi. Xudo biladi, bir marta uylanaman. Yana 2 marta uylanaman. Mayli, nima bo'lsa ham opa, sog' bo'ling, rozi bo'ling. Siz ham rozi bo'ling, uka, mayli. Xo'p, Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Inshaalloh.